o'sha oyogqni şey, tagini bir o'ping chunki to'qqiz oy to'qqiz kun ko'targan shu oyoq emasmi ikkita yo'ldan birini hayot bilan mamot o'rtasida turib tuqqan shu ona emasmi tug'ilgan kunimizdan boshlab to o'zimiz teta poya qilib yurib o'zimiz non yeydigan bo'lguncha kechani kecha keçe, kunduzni kunduz demasdan uyquni harom qilib bizga qaragan non yeydigan qo'llari bilan axlatimizni changallab tozalagan shu qo'l emasmi qaysi biringlar ko'rmagansizlar bolasini yarim kechada beshikda belab qo'yib yig'lagan paytda ko'kragini tutib beshikni dastasiga suyalib uxlab qolgan onani kim ko'rmagan ana shu ahvolda bizni voyaga yetkazgan shular emasmi birodarlar aslo o'xshamas ular do'stingga hech qachon tiqishma somon po'stingga deydi qancha do'stlarimiz bor edi qani ular qayoqa yo'qolib qolishdi qani ishi zo'r paytda oshigiz ochiq paytda pichog'iz moy ustida paytda hamma yoq ulfat edi hamma yoq do'st edi hamma yoq oshna edi qani endi ular haqiqiy do'st bu ota ona boshingizga davlat kelsa ne'mat kelsa haqiqiy xursand bo'ladigan boshingizga g'am kelsa kechqurun bilan cho'g' ustida yotib turadigan bu ota ona bu birodarlar undan boshqasini do'sti bo'lmaydi aslo o'xshamas ular do'stingga hech qachon tiqish va somon somonpustinga ota onang yo'ling yoritguvchi sham qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydi qarang moshinaini дальний ближни farasi bemalol yaxshi ishlaydi kechqurungi safardan sizni nima to'sadi yo'lga chiqishdan ota onangi deyapti xuddi seni yo'lingni yorib turadigan o'sha chiroq deyapti sani ota onang qo'lingda shaming bor ekan san uchun nega nima tashvishing bor sani ota onang borku duo qilib turgan deydi o'g'il biznesmen shaharma shahar mol tashiydi pul topadi safardan keldi o'zini uyiga to'g'ri borib keldi b ona bechora uyida turib bolam keldimikin yaxshi keldimikin deb endi kechasinan uyqu bo'lmagan sabri chidolmasdan tong otishini kutolmasdan chidolmasdan o'g'liga uch yarimda telefon qilibdi o'g'li chalajon uxlayotibdida mana bunday qilib payaaylab umc ustidan telefon topib go'shagni bosib alyo desa bolam yaxshi keldingmi bolam safaring yaxshi o'tdimi eson omon uyingga kelib oldingmi kelinlarim nevaralarim yaxshimi sog'lig'ing yaxshimi charchamadingmi desa nobakor xudo urgan farzand uf uh. kechada ya ona shu yarim kechaday ya, mani uyqumni buzib mani bezovta qilib nima bu ya ertaga so'rasangiz ham bo'lardiyu safardan kelganimni bilardiz ertaga ishimni ko'pligini bilardiz shu yarim kechada shartmidi mandan hol ahvol so'rashdeb birdan bir sassiq gaplarni gapirdi bechora onani dili og'rib sekin telefonni go'shagini bosib ey bolam o'ttiz besh yil avval ayni yarim kecha soat uch yarimda mani uyqudan uyg'otgan eding lekin man sani uyqudan uyg'otdi bolam deb man sandan xafa bo'lmagan edim sanga o'xshab man jahlim chiqmagan edi o'ttiz besh yil nariyog'ida uch yarimda man sani dunyoga keltiri tug'ish uchun turgan edim man sandan xafa bo'lmagan edim uyqudan uyg'otdi bolami deb bolam Baland, mayli boringga shukur umringiz uzoq bo'lsin deb duo ah, qilib qo'ysin dedilar birorta dunyoda podshoh bormi birorta podshoh bormi onasini uyqudan uyg'otmagan qani ayting birorta vazir bormi birorta bir karillagan millioner bormi birorta olim birorta bir avliyo biror bir payg'ambar bormi onasini uyqudan uyg'otmagan dunyoga kelishi kim bor bugun farzandlaringizdan gap qaytarib mani ishimga aralashmang mani ishimga burningizni tiqmang sizni aqligiz yetmaydi deyaptimi farzandingizdan xafa bo'lmang o'zinizni o'sha farzandingizni yoshida paytda ota onangizga qilgan muomalangizga qarang qariyalar uyida qariyalar o'tiribdi bejiz emas bu o'zidan o'zi olib borib qo'ymagan ota onani duosini olgan ota onani hech kim u yoqqa oborib qo'ymaydi nimadir bundoq hayotiga kirsa ota onani xo'rlagan joylari bo'lgan birodarlar ota onani xo'rlab hech qachon ikki dunyoda aziz bo'laman demang ikki dunyo xo'r qiladi parvardigor <laughs> buni bilib olaylik bugundan ota onalarimizni rozi qilaylik bugundan ota onalarimizdan kechirim so'raylik bugundan ota onamizni xursand qilaylik sizlarga bir misol bir joyda ota ona haqida gapirsam endi ta'sirlanib ketibdi man aytdimda hoziro aka ustozilar gaplarini aytib o'sha shaharda ayniqsa haligi saharlik qiladigan joylar ko'payib ketdiyu saharga xonadonlarda tumonat odam besh yuz minglab odamni saharlikka boryapti man kechqurun xatimdan qaytayotgan paytimda sekin yurib ataylab e'tibor qilgan joyim haligi malibu kaptivalarni kelyaptida har bittasidan to'rtta beshta yosh yosh yigitlar tushib o'sha joyga saharlik qilyapti man e'tirozim yo'q olloh qabul qilsin mayli ro'za tutayotgan ekansan xudo rozi bo'lsin lekin bundan afzal amal bor edi bir tovoqni oliborib hovur aka mana unga besh borsa soling deb oshni soldi lazer guruchiga bedana tuxumi qazi kesim bilan otani onani uyiga borib turdizmi dadajon onajon turdizmi mana saharlik olib keldim bir mazza qilib saharlik qilaylik otajon mani bir haqqimga duo qiling deb qilsa bo'lardiku yoki mana shu o'zimiz ramazon oyida o'sha boshqa uchastkalarda yashayotganlar bir shirin tansiq taom olib kelib otamizga saharlik qilib berdikmi onamizga saharligini olib keldikmi qani aytinglarchi bar bormi birorta mard tur man qildim degan borsin qo'lini ko'tarsin o'zimizdan ortganimiz yo'qku a bir joyda shuni gapirsam kap katta yigit uyiga boribdida hey xotin tur bir go'shtli ovqat qilgin go'shtli ovqat qil bir otam bilan onamni ko'rib kelamiz desam xotinim hayron emish voy nimaga kasal bo'lib qolibdilarmi mazalar bo'lmay qolibdilari hayron bo'lyapti deydi man rasvoni qarang deydi agar shu narsani avvaldan qilganimda xotinimni e'tirozi bo'lmasdi bunaqa hayron bo'lmas edi agar shu yoshga kelib turib unda ham bir insonni gapini ta'siri bilan sa xotinim hayron qachon faqat ota ona kasal bo'lganda borib ko'rish kerak degan tushuncha borda bularda uyda o'tiribsiz dadalar mana o'tiribsizlar ba'zilarni kampiringlar sirdoshinglar o'tib ketgandir dunyodan yolg'iz o'tiribsizlar saharlab o'g'linglar bir tovoqni sizga go'shtli ovqat kelib olib kelib qo'yib oling dada saharlikkiesa nima degan bo'lardiz qani duo qilarmidingiz rozi bo'larmidingiz yo'qda mana shu narsa hozir yoshlarda yo'q afsus ming afsus ulfatchilikdan bo'shamayapti choyxonadan bo'shamayapti gapdan bo'shamayapti ho'p gapni lazer guruchga oshyapsan d o'sha joyda o'tirganingda otam nima yeayotgan ekan deb qo'y insof onam nima yeyotgan ekan deb qo'y bolamizdan mana shunaqa qaqshatchi zarba yeganda endi yig'lab o'tirishga ne hojat mani qaysi gunohim uchun deyishga nima hojat nima foyda birodarlar tirikligida qilmaylikmi ularni xizmatini qilmaylikmi shundoq oilalar bor borib qolamiz otasi uch yildan beri yotibdi to'shakda kirsangiz gard yuqmagan shunaqa pokiza muattar hid xushbo'y qarayapti o'sha yotgan otasiga lekin ba'zi joylarga borsangiz astagfirlilloh 2-3 yildan beri yotgan ota onani boshi u yotgan uyi molxonadan battar sasib yotibdi bosh tiqib bo'lmaydi qarasa bo'lmaydimi shuni Ha? shuni duosini olib a kecha qaradiku ku hazar qilmadiku sandan saida azim hoji degan bir hoji dodamiz borlar 98 ga chiqqanlar hammamizdan tetik mana shundoq yuradilar o'rta saroy tomonda mana shundoq yuri gaplari ham si suyagni sindirib tashlaydi og'zidan chiqayotgan gap shu odam bir joyda suhbat qilguvdim oxirida aytdilarki qorim dedilar man onamlarni oyoqlarini tagini o'pib duo olardim dedilar har kuni o'pardim bolam dunyo turguncha tur umring uzoq bo'lsin dard ko'rmagin dedilar shu yoshga chiqdim bitta tabiletka ichmadim de bitta ukol olmadim dedilar man <mantikim> tengilar allaqachon 20 yil bo'ldi o'tib ketganiga 15 yil bo'ldi o'tib ketganiga mana alhamdulillah hech kimdan kam yo'q shunaqa baxtiyor yo'q nima bilan onani duosi bilan birodarlar olaylik shuni xotinini onasidan afzal ko'radiganlar bor xotinini onasidan ustun ko'radiganlar bor qachon tinch qo'yasiz meni xotinimni yashaganda qo'yasizmi qo'ymaysizmi deyapti qarang onaga aytayapti. tinch qo'yasizmi axir bu ham bechora birovni ku deyapti Xotiriga rahmi kelyapti onaga rahm qilayotgani yo'q badba. xudo urgan bir oxirgi gapim shuki bir yigit bo'lardi xotinini oldida onasiga <laughs> baqirardi og'iz ochirmas siz jim bo'ling aralashmang mani ishimga derdi lekin xotinini aytganda aytganini muhayyo qilardi bir kun Narvon mushtipar ona bechora tomdan narvonga narvondan tomga chiqib bir paytlar mana shu badbaxt bolasi yotgan eski chang bosib ketgan beshikni olib tushib bolani oldiga to'q etib qo'ydi deydi ona beshik nima hojat nima kerak bizni uyimizda beshikda yotadigan chaqaloq yo'qku desa ey nonko'r badbag' bola bir paytlar mana shu beshikda yotarding sani orom olsin uxlasin deb sani shu beshikka belab oyoq qo'lingni tang'ib shu oyoq qo'lingni tang'ib bog'lab qo'yganimda yuzingga qo'ngan chivinni ham o'chirishga qurbing kelmas edi pashshani u'chirolmas eding man sani pashshalardan asrardim orom olsin deb mani birinchi vazifam sani qorning to'q bo'lsa san uxlasang bo'ldi man shundan orom bo'lardim bolam mana shu beshikda işte katta qildim taglaringni yuvardim axlatingni tozalardim ishtonchalaringni ko'ylakchalarni yuvardim o'sha xizmatlarni man qilayotgan paytimda hozir aytganini aytganda qilib berayotgan xotining u qayerda man edi manga kelib yordamlashdi mani xizmatimni qilganmidi shu qaterda edi mani hu ishlarni sen uchun qilganimda badbaxt degan ekan ko'zini ochib tavba qilib onadan kechirim so'radi deydilar kechirim so'raganlar bittadir lekin kechirim so'ramayotganlar mingta gapim shuki ota onani rozi qiling ota onani duosini oling birodarlar bularni duosisiz hech qayerga yetib bo'lmaydi hech kim bo'lmaydi hozir o'sha lavozimda ishlayotganlar bordir pul topayotganlar bordir bir qarang qaysidir yo'l bilan otasini onasini rozi qilyapti o'shan uchun beradi bularga omadni bizlar ham shu xizmatni qilaylik birodarlar duo olaylik duo ota onani duosi rad qilinmaydigan duolardan birodarlar illo yubormay bo'gun palon bo'lgun bugun bo'gun degan gapni oldingizmi ovora bo'lmang kelajagingiz faqat xorlik bilan yashab xorlik bilan o'tadi man beshta işte yigitni bilaman aka uka otasini urdi qo'shnilar aralashdi militsiya chaqiradi qo'shnilarim bizni otamiz bilan urishdi deb qo'shnilari aytadi undan keyin ular ham aralashmay qo'ydi otani uradi otani aytgan duosi nima yegin ichgin illo ko'r bo'lgin deb duo qildi bizar tengi hozir katta o'g'li bor bizlardan kattaroq hali oltmishga bormagan <laughs> o'tirgan joyida ko'zi oqib tushdi shundoq shilq etib oqib tushdi tosh ham tekkani yo'q sim ham kirgani yo'q bir narsadan o'tirgan joyida shundaq kosasidan oqib tushdida tuxumni chaqqan ichida chiqib kelad xuddi shuni singari otadan keyin shu bo'ldi onani urdi mana qolgan to'rtta ukasi ular ham man tengi mandan kichikroq shu ko'chada bakalashga terib xo'r bo'lib yuribdi bugun o'sha yigitlar şey, o'n yetti o'n sakkiz yashar bolalarni ketida ergashtirib ko'chada musorlarni tiqib bakalashga terib yuribdi bularga oxirgi oh, qiyomat soatigacha keladigan zurriyoti bularni bakalashga terib musor tutadi chunki bular relsdan o'zini izdan chiqarib ketgan u relsga hech kim solib qo'yolmaydi birodarlar man ko'zim bilan bunaqa misollarni mingtasini ko'ryapman ota onani duosini olgan xizmatini qilganlarni ham ko'ryapman norozi qilib qarg'ishini olganlarni ham ko'ryapman birodarlar ko'zni ochaylik agar hozir ota onamiz duodan dunyodan o'tib ketgan bo'lsayu vaqtida rozi qil olmagan bo'lsak birdan bir narsa besh mahal namoz o'qib allohimni mag'firli vavoli deydi duo so'rashdan boshqa narsa bizani qo'limizdan kelmaydi azizlar qorakamlar ollohni kalomini hatm qilganlar inshaalloh inshoolloh hat qilganlar ustozimiz saidi karimodomlam inshaalloh go'zal duo qilib beradilar assalomu alaykum va rahmatullohi